zo'r motivatsiyalar berishni boshlayaptilar. Oson deb o'ylamang erkak ahliga. Sochlari oqargay, ayoldan tezroq. Bu ham yetmaganiga uborkalarni birga eplab tashlaymiz. Gatovkani gapirmasa ham bo'ladi. Оцените mani uborkamni 1 dan 10 gacha. Высшем уровне. Millionman necha? Agar siz zaложникda yashayotgan bo'lsangiz, ko'zingizni yuming. Mana bachaman ko'zimni shayxat qilishga mana. Haftani adekvatno yakunlash uchun bo'lsa, sekin-sekin ketishdik. Bizani ko'rinishimizdan o'ylashinglar mumkin, что biz qanaqadir stressli, romanticheskiy, wow kinoga tushdik deb. Bizani vaybimiz unaqa emas. Чисто история игрушек to'rtinchisi chiqqanini ko'rgani tushdik. Kosmosdan ham ko'rinib turishimiz uchun highlightlar qo'shib olamiz. Bugungi postimni ko'rgan qizlar sar erga tegishga shoshib qolishibdi. O'sha qizlarga maslahatim umuman shoshmanglar. Chunki faqatgina men sizlarga zamojniy hayotda pluslarini ko'rsatgan bo'lishim mumkin. Lekin pluslari ko'p bo'lgani sari o'sha balki sizlarga ko'rsatmayotgan minuslarim ham oshib ketayotgan bo'lishi mumkin. Ko'p gapirmasam tez preobражениямizga maqtam oling. Mana Kerenskiy lukda ko'raman deb o'ylayman deydi. O'ylashim bo'yicha mana примерно mana shunaqa lukda tasavvur qil deydi. Ошибаетесь, jigarlar, даже kelinni ham mani luklarimga повлиять qilgani yo'q. Kommentariyaga mana Mirzon chiqmaganimiz sovg'a berishni yozib bo'lgan yildan keyin lukumni ham atsangiz qo'yish esingizdan chiqmasin. Пока-пока.